amel mansab yetsa nogahon, kimligini unutar inson, huzuriga kirgan odamga o'z kuchini ko'rsatar har on. Urib sökib aftini bursin, ko'rmaganning ko'rgani qursin. G'oyib bo'lar vijdon u insof, o'zini hisoblar ko'ngli sof, boshqalar ham unga yoqay deb maqtashadi uni urib lof. Derlar qoil qandini ursin, ko'rmaganning ko'rgani qursin. Izzat talab bo'ladi hokim, qaltiraydi uni ko'rsa kim, kimki unga gapirsa demak, uzoq yillar bo'ladi mahkum, u gapirsa hamma jim tursin, ko'rmaganning ko'rgani qursin. Kimni so'kib, kimnidir urib, yashar hokim qasrlar qurib, kimlargadir sochib zahrini, urushni boshlaydi quturib, u urmasa endi kim ursin, ko'rmaganning ko'rgani qursin. Tog'utlarga bo'lsa-da sodiq, nogahonda bo'ladi sodiq, turmalarga bo'lar ravona, bo'lar barcha eshiklar yopiq, harom pullar qanday buyursin, ko'rmaganning ko'rgani qursin. Hokimlik bu aslida tuzoq, tuzoqda o'lja qolmas uzoq, cho'pon buni jazolar keyin, podani buzdi deb buzoq, ana endi o'zidan ko'rsin, ko'rmaganning ko'rgani qursin.